Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'g'ron qishlog'idamiz, obunachilar. Mana bunday 5 dona qo'yimiz keldi mana, obunachilar. 2 donasi to'xli, 3 donasi 6 tishdan, obunachilar mana. Qo'yda haqiqiy zo'rlardan keldi mana. Yemga boqadigan variantidan 3 donasi yemga boqadigan variantidan, obunachilar mana. Mana shu uchalasi juni bolalar. Yemga boqadigan variantdan bolasidan ajradi, obunachilar mana. 2 donasi to'xli mana shu. O'sha ketib turibdi. O'ta shalpon quloq mana. Mana obunachilar, ikkita zotga boqaman deganlarga mana 2 dona to'xli, 3 dona go'shtini boqadigan obunachilarimizga keldi mana. Qo'yda haqiqiy zo'rlaridan keldi mana, obunachilar mana. Qo'yda mana ikkala to'xlini qarang, yuzlarini. O'ta chiroyli holatda mana. Obunachilar mana haqiqiy qo'yni zo'rlaridan keldi mana. Tish chiqarmagan obunachilar mana shu ikkalasi. Dumbalari ham tikka, ayri dumbasida. Quloqlarni qarang, quloqlarni obunachilar mana. Haqiqiy qo'yni haqiqiy maza qilib boqaveradigan variantidan keldi mana, obunachilar. Mana bu go'shtini o'ynashib boqadiganlaridan obunachilar mana. Bo'ylarini 75 plyusga beramiz, obunachilar mana. Ko'rin qo'ydi. Mana bu yerda vahshiy o'qar. O'dan qarang, zo'r 80 ham chiqsa kerak-ku. Plyus minus o'sha olaverasizlar, obunachilar. Mana obunachilar mana. Oyoq qo'llari ham o'ta kelishgan qo'ylar, o'ta chars qo'ylar. Shu haqiqiy dala qo'yda, obunachilar mana. Qo'ylar haqiqiy o'ta kelishgan qo'ylarda mana. Mana bular qo'y qilib zotga olib yuraman deganlarga mana. Bedellari ham yaxshi, 2 so'mga olaman deysa ham, xohlasa killaga 60 mingdan qo'yib ham beraveramiz, obunachilar shuni. Bedellari ham yaxshi, so'ysa ham bo'laveradi, bir qaynasa pishadigan variantida, obunachilar mana. Killaga 60 mingdan qo'yib ham beramiz shekilli to'xli qo'ylarimizni. Nargilarni ham killaga qo'yib beramiz, lekin bu semiz so'ygani bo'lsa, go'sht yo'lanishiga ham to'g'ri kelaveradi, obunachilar shekillasi. Zotga boqaman deyishga yo zotga ham bo'laveradi, 2 songa ham bo'laveradi, obunachilar mana. Shirasi yaxshi, dumbalarni qarang, o'ta tikka ayri dumbasida. Bularni qarang, bular o'ta suyakchan variantida mana, obunachilar mana. Dumba boshlari ham tikka ayri dumbasida. Maza qilib go'sht yo'nalishda zotga boqaman deganlarga telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, telefon nomerlarini qoldirib ketamiz. Obunachilar mana layk bosib, kanalimiz rivoji uchun layk bosib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Obunachilar. Qo'yda haqiqiy zo'rlaridan keldi. Laykni bosib, kommentariyaga fikrlaringizni qoldirib ketasizlar, obunachilar mana. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar. Hoji tog'a, hoji onamiz haqiqiy qo'yni zo'rlaridan keldi mana. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 046 36 15. Video jo'natgan kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.